Suhayl ibn Amr roziyallohu anhu. Mana shu oyatlarning oxiridan Islomning qalbiga qo'rquv solganidan mushriklar ham sajda qilishdi. Kofirlar sajda qilishdi. Va mana shu narsa noto'g'ri bir xabar suratida Quraysh Muhammadga itoat qildi, Quraysh islomga kirdi degan noto'g'ri tushunilgan xabar tarqadi va Habashistonga hijrat qilgan birinchi musulmonlardan ba'zilari Makka ga qaytib keldi. O'g'li Abdullohning qaytib kelganligini ko'rgan Suhayl Makka ga qadam qo'yishligi bilan olib kelib bolasini bog'lab qo'ydi va qattiq azoblarda dindan qaytarishlikka bir harakat qildi. Azobning qattiqligidan, fitnaning og'irligidan o'g'li Muhammad dinidan qaytganligini e'lon qildi. Lekin bu hiyla edi. Kunlar o'tdi, musulmonlar va mushriklar Badrda uchrashar ekan, Suhayl o'zining o'g'li Abdullohni yetalab olib chiqdi-da va Qurayshning boshqa sayyidlarini oldida, "Mana meni o'g'lim o'zimizga qaytdi, Muhammadga sizlar uchun bitta bir qilich bo'lib yonboshlariga qo'shildi" deb maqtangan holda olib chiqdi. Lekin ikki musulmon va mushriklar qo'shini, ikki qo'shin bir-biriga ro'baro bo'lganda, o'g'li Abdulloh musulmon tomonga o'tib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bayrog'i ostida turdi. Va musulmonlarning foydasiga ishlaydigan bir qilishga aylandi. Badr g'azoti tugadi. Asrlarning ichida Suhayl ibn Amr ham bor edi. Suhayl asr tushdi. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu: "Ya Rasululloh, ruxsat bering" dedi. Suhaylni oldida ikkita tishini sug'urib oladi. Bundan keyin sizga qarshi, islomga qarshi so'z gapirmasin, she'r aytmasin dedi. Shunda Rasululloh: "Ey Umar, uni tinch qo'ying" dedi. Ehtimol kelajakda uni mana shu tishlari orqasidan sizni quvontiradigan bir so'zlar chiqar dedi. Umar ibn Xattob qattiq qo'l odam edi va dinni dushmanlarga qattiq edi, xuddi dinga kirmasdan turib musulmonlarga qattiq bo'lgan edi. Badr g'azoti tugadi, Uhud g'azoti o'tdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka ga umra qilish niyatida Makka ga qarab kelar ekan, Hudaybiya degan joyda musulmonlar to'xtab turdi va Quraysh elchi chiqardi. Mana tarixda mashhur bo'lgan Hudaybiya sulhini Quraysh tomonidan Suhayl ibn Amr vakil bo'lib yozadi. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 1,5 mingga yaqin musulmon bilan Ka'batullohga, haram ostonalariga keldi. Mushriklar Makka ga uzatmay va musulmonlarning kirmasligini e'lon qilishdi va sulh tuzishlikka ittifoq qilindi. Mushriklar tomonidan Suhayl ibn Amr vakil bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yonida o'tirgan Aliga Bismillahirrohmanirrohim deb yozdi. Ya'ni sulhni bandlariga kelishildi. Endi daftarga yozib qo'yadigan o'rniga kelganda Bismillahirrohmanirrohim deb yozdi. Shunda Suhayl birinchi qator, sulhga yozilayotgan qatorda birinchi qatorda qarshilik qilib to'xta dedi. Rohmanirrohimni tanimaymiz dedi. Bismillohumma deb yozdi. Ya'ni Bismillohumma degani Parvardigora seni noming bilan degan ma'noda. Ko'ringki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tinchlikka bo'lgan harisligini xo'p dedi. O'chir Rohmanirrohim dedi. Bismillohumma deb yozdi. Bismillohumma deb yozildi. Rasululloh davom etkizdi. Ukitib, "Ey Ali yoz" dedi. Bu Muhammad Rasululloh bilan Qurayshning o'rtasida tuzilayotgan ahdnoma, sulhnoma deb yozdi. Shunda Suhayl yana qaytardi. Agar biz seni Rasululloh ekanligingni tan olganimizda sen bilan urushmas edik, sen bilan bu sulhni yozmas edik. Balki o'zingning ismingni yoz, otangning ismini yoz dedi. Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu Muhammad Rasululloh yozib qo'ygan edi. O'chirdi dedi, Ali ibn Abi Talib Rasululloh o'chirmayman dedi. Rasulullohni o'qishni bilmasdi, ko'rsat qayerda dedi. Rasululloh degan joyni ko'rsatib o'shadan o'chirdi. Bu Muhammad ibn Abdulloh bilan Quraysh o'rtasida tuzilayotgan sulh ahdnomasi deyildi. Rasululloh ana shu tinchlik degan sulh, tinchlik degan ne'matni qo'lga kirishlik uchun, da'vatni Makka ga, Madinaga borib kelib bemalol qilishlik uchun tinchlik kerak edi. Mana shu tinchlik uchun Rasululloh Rohmanirrohimni ham o'chirtirishga rozi bo'lyapti. Rasululloh degani o'chirishga rozi bo'lyapti. Tinchlik musulmonlarning foydasiga bo'ladi deydi. So'ngra kunlar o'tdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka ni fath qilib kelar ekan, Rasulullohning jarchisi nido qilar edi. "Ey ahli Makka, kim Ka'batullohga kirib berkinsa omonda, kim Abu Sufyonning uyiga kirib berkinsa omonda, kim o'zining uyiga kirib ishini berkinsa omonda, kim Hakim ibn Hizomning uyiga kirib berkinsa omonda." Shu sayyidlarning ichida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam
Suhayl ibn Amrni sanamadi. Mana o'tgan suhbatimizda aytdik, 4 ta odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aql hushi joyida odamlar, shularga shirkda turishlik hargiz yarashmaydi degan edi. Shulardan bittasi Suhayl ibn Amr edi. Suhayl ibn Amr uyga kirdi, eshigini berkitdi, nadomatdan barmoqlarini tishlar edi. Nimaga burunroq borib islomga kirmadiki? Nimaga iymonga burunroq kelmadiki? Rasululloh Abu Sufyonni, Hakim ibn Hizomni aytgandek, Suhayl ibn Amrni uyiga kelgan odam ham omonda beradi. Yana bir sharaf ustiga sharaf bo'ladi. Suhayl ibn Amrni o'zi haqida aytgan hikoyasiga xulosa olamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka ga kirgandan keyin uyimga kirdim, eshikni ustidan berkitdim va o'g'lim Abdullohni chaqirtirdim. Musulmon qo'shini bilan kirib kelgan o'g'li Abdulloh ibn Suhayl otasining oldiga keldi. Shunda Suhayl aytdi: "Ey o'g'lim," dedi, "borib Muhammaddan men uchun bir omonlik so'ragin. Chunki men o'ldirilishimga aniq ishonaman agar Muhammad menga omonlik bermasa." Abdulloh ibn Suhayl Rasulullohdan borib otasi uchun omonlik so'radi. Va Rasululloh u kishiga omonlik berdi. So'ngra aytdiki, kim sizlardan Suhaylga ro'baro kelsa, unga yomon muomala qilmasin. Hali iymon keltirmagan Suhayl ibn Amrga payg'ambarimiz yomon muomala qilmaylar. Umrimga qasamki, albatta Suhaylning aqli va sharafi bor va Suhayl ibn Amrga o'xshagan kishi islomdan johil bo'lishiga yarashadigan ish emas, lekin Alloh taoloning taqdiri dedi. Demak, Rasululloh yana qaytarib aytamiz. Ko'p marta qaytaryapmiz bu narsani. Musulmon bo'lmagan kishilarni qalbini ulfat qilishlik uchun musulmonlarga yaxshi muomala qilinglar bunga deyapti. Kechagi suhbatimizda Sumomat ibn Usolni aytdik. Rasulullohni qori bo'lgan bir qancha sahobalarni o'ldirgan Sumomat ibn Usolga muomalani yaxshi qilinglar deyapti. Qalbini kasb qilinglar deyapti. O'zingizlarni nar qilinglar demayapti. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratini o'qir ekanmiz, sahobalarning siyratini o'rganar ekanmiz, bulardan ibrat olishimiz kerak. Bizni ko'rib turib ibodatdan yoki taqvodan uzoq yurgan birodarlarimiz, musulmon aka-ukalarimiz bizni ko'rib islomga muhabbat ortish kerak. Biz tufayli bezib qolish kerak emas. Suhayl ibn Amr islomga kirdi va butun vujudi iymon bilan, islom nuri bilan to'lib toshdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbati qattiq bo'ldi. Hajjatul Vadoda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'yishlik uchun olib kelgan tuyalarni Suhayl ibn Amr o'zi qo'li bilan tutib berib turar edi. Payg'ambarimiz olim muborak qo'llari bilan tuyalarni so'yar edi. Va qurbonliklarni qilib bo'lgandan keyin Rasululloh sochini oldirgan paytda yerga tushgan Rasulullohning sochlarini olardi-da ko'ziga surtar edi. Abu Bakr Siddiq aytdi: "Hudaybiya kunida yozgan sulhni bir esladim, bir dedi quvnab qo'ydim Alloh uni hidoyat qilganiga. Kecha payg'ambarimiz bilan Muhammad Rasulullohga ishonganimizda sen bilan sulh tuzmas edik. Rahman Rohimni tanimaymiz deb turib, yuqoridan turib payg'ambarimizga muomala qilayotgan bu kishi qalbi islomga shunday ulfat bo'ldiki, sochini olib ko'ziga chiqyapti. Payg'ambarimizning sochlari bu. Suhayl ibn Amr Allohning dinini yo'lini to'sishga qancha kuch sarflagan bo'lsa, bundan bir necha barobar ziyoda narsa sarf qilishni azm qildi. So'ngra Muoz ibn Jabal mana roziyallohu anhu ning oldiga Allohning kitobi Qur'on o'qishga juda ko'p intilib kelar edi. Shunda Qurayshdan bo'lgan Ziror ibn al-Hattob aytdiki: "Abu Zayd, Hazraji bir yigitdan Qur'on o'qigani borasanmi? Ha, o'zimizni Qurayshning qorilari ham turibdi-yu." deb asabiyalik, urug'chilikka moyil so'zni aytganda, "Ey Ziror, johiliyatdan qolgan so'zni gapirib nima qilasan?" Ya'ni bu o'zini urug'chiligi bilan, millatchiligi bilan faxrlanishlik bu johiliy sifatlardan emasmi? Qani edi ana shu bizdan burun islomga kirgan odamlar bilan bo'lsak, qani edi juda ko'p sharafli bo'lgan, oliy bo'lgan ishlarga ular bilan birga yetsak edi. Suhayl ibn Amr roziyallohu anhu, Umar ibn Hattob roziyallohu anhu ning eshigini tagida Xoris ibn Hishom, Abu Sufyon ibn Harbga o'xshagan Qurayshning sayyidlari turar edi. Bu Hazrat Umar davrida, Xalifa Faruq davrida Abu Sufyon, Xoris ibn Hishom eshikda turardi. Ular bilan birga Ammor ibn Yosir, Suhayl ibn Rumi kecha qulchilikdan chiqqan ozod bo'lgan kishilar turardi. Xalifaning eshigida navbat kutib turganda Xalifa Umar Faruq Suhayl ibn Rumi bilan Ammor ibn Yosir kelsin, qolganlar tursin dedi. Ya'ni nargi sayyidlardan burun bularni chaqirtirdi. Shunda ulardan ba'zilar aytdiki, biz turganda Suhayl bilan Ammorga o'xshaganlar kishilar keladimi? Axir biz qavmimiz sayyidlardanmiz-ku dedi. Shunda bu yerda Suhayl bordida, sizlar Umardan yoki bu kirib ketgan kishidan g'azab qilmanglar.
sizlar o'zingizlardan g'azab qilinglar. Bularni Umar o'ziga birinchi chaqirgan bo'lsa, bular shunga ahil bo'lgan, shunga loyiq odamlar edi. Sizlar qiynaganda, sizlar azob berganda sobit turib, Rasulullohning yonboshida turgan kishilar edi. Sizlar bularni yomon ko'rmanglar, o'zingizlarni yomon ko'ringlar deb javob berdi. Umar al-Faruq roziyallohu anhu Shom o'lkalariga qo'shin yuborar ekan, Suhayl ibn Amr o'zini, oilasini, ayollarini va hamma nevaralarini oldida Alloh yo'lida g'azot qilishga butun urug'-churug'i bilan chiqib ketdi. Chunki bu kishi Rasulullohga burunroq iymon keltirib, u zotning yonida turishlikdan, kech qolganidan afsus pushaymon edi. Shu narsani quvib, shu narsaga yetishlik ilinjida edi. Aytar ediki, Allohga qasamki, Alloh yo'lida yurgan holda shahid bo'laman yoki mana shunday bir holatda, g'arib holatda vafot etgunimcha Makka ga qaytmayman dedi. Suhayl ibn Amr o'zini qasamini oqladi. Shom yerlarida yurar ekan, Shom yerlariga ana shu taun vabo kasali tarqadi. Shunda shu vabo tufayli o'zi, ayollari, farzandlari, bola-chaqa, nevaralari hammasi bir kunda vafot etishadi. Alloh taoloning ro'zalik yo'lida chiqqan kishilar, bular Allohga bergan va'dasida sodiq turgan kishilar edi. Nafaqat o'zi, balki butun oilasi bilan Alloh subhanahu va taoloning taqdiri ekan. Alloh yo'lida yurgan paytda bular shahid maqomiga erishgan bo'lsa, ajab emas. Chunki qaysi bir kishi o'zining uyidan Alloh taoloning roziligini ko'zlab hijrat qilar ekan, yo'lda vafot etar ekan, bu kishining ajri Alloh taoloning zimmasida qoladi deydi. Bu kishilar Allohning kalimasini oliy qilishlik uchun butun oilasi bilan yo'lga chiqdi. Demak, kim Allohni rozi qilishlik hijrat yo'liga chiqdi. Alloh taolo ularni mana shu yo'lda jonini olishni ixtiyor qildi. Demak, bular qo'rqib pisib o'tirganida, bola-chaqa tijoratda o'tirganda ham bor o'lardi ekan shu bir kunda. Lekin shu o'limini Alloh yo'lida topishdi. Qo'rqoqlik umrni uzaytirmaydi. Jasorat umrni qisqartirmaydi. Taqvo qilsangiz, ozroq umr kechirib, qo'rqoq bo'lsangiz yoki fosiq bo'lsangiz uzoq umr ko'rmaysiz. Alloh taolo taqdir qilgan narsa bor. Qul innal mawtallazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ayting ey Muhammad alayhisalom, sizlar qo'rqib qochayotgan o'lim u sizlarni kutib oladi, sizlar chiqib borasizlar. Thumma turadduna ila alimil g'oybi va shahada fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. So'ngra g'ayb va shahodatda bo'ladigan Alloh taologa ro'baro qilinasizlar. Hayotda qilib o'tgan ishlarni Alloh taolo hisob-kitobini beradi. Alloh subhanahu va taolo Suhayl ibn Amrdan rozi bo'lsin. Va siz bilan bizga ularning hayotidan ibrat olish hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.